Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Ekskavator, погрузчик, havo barcha turdagi texnikalarni гидравлический sistemasida bo'ladigan shlenglar, shtuserlar mana ham o'zlari yasab berishadi, ham оптом sotishadi. Har xil turdagi mana shlenkalarni kimgaki kerak bo'lsa, pastdagi nomerni qoldiramiz, murojaatga chiqishaveradi. Birinchi qo'llar to'g'ri Xitoydan o'zlari kelishadi. Ular hammasi sifatli. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa chiqaverasizlar, pastga nomerni qoldirib qo'yamiz. O'zlaringni viloyatlaringga olib borib foydalansalar ham bo'ladi. Keyin kimga qiziq bo'lsa, mana konditsionerlar, shlenglarni yasaydigan apparaturamiz ham kelgan. Narxlari ancha arzon chiqadi, sifatli narsa. Murojaat qilaverasizlar.